Keling. Yaxshi keldingizmi? Keling siz. Bu qizni tanidinglar? Ali Yulduz Usmonovaning qo'shig'ini eshitganda men o'zim muxlis bo'lib qolganman o'zimga. Endi biz ham ashulamizni ijro qilmoqchi ekanlar, agar qarshi bo'lmasangiz, ijro qilaman. Remada. O'zingiz boshlang. Muhabbat dardida ko'ngillar bedor. Yo'limiz to'sguvchi sabablar bizyor. Begona begonalarımız muhabbeti sarson bo'lgan afsonalarımız birbirimizga begona begonalarımız Zidaxon singlimizni bugun tug'ilgan kunlari ekan. Hali shu kunga to'g'ri kelib qolgandan biz juda xursandmiz. Ilohim Yulduz Usmonova deb bo'lib ketasiz siz kamida. Xudo xolasa bo'ladi ya bu qiz inshaalloh. Rahmat. Endi bu qizimizni Xudo xolasa bir yuring. Durushmada ham taklif qilamiz Xudo xolasa keyingi yil inshaalloh. Xalqlar do'stligi saroyida ham Xudo xolasa taklif qilamiz sizni. Rahmat, kattakon, sog' bo'ling.